Washingtondagi Smithson tabiat muzeyida yangi ko'rgazma ochildi. Milliardlab yil oldin yashagan dinozavrlar, o'simlik va hasharotlarning toshga aylangan qoldiqlarini ko'rasiz. 700 dan ortiq eksponat. Ko'rgazma uzoq o'tmishni yoritsa-da, yer kurrasining kelajagi, sayyoramizni asrash haqida o'ylashga chorlaydi. Mana bu Triceratops 70 million yil avval kattaroq dinozavrga yem bo'lgan. Ustida tiranozavr tushlikka tayyor turganday. Washingtondagi Smithson tabiat muzeyidamiz. Bilishimizcha, dinozavrlar o'ta harakatchan bo'lgan, tez o'sgan. Dinozavrlardan kelib chiqqan qushlarni bilamiz. Dinozavrlarning ko'pgina turlari bir davrda yashamagan. Million yil bir turi yashagan, keyingi million yilda boshqasi paydo bo'lgan va hokazo. Dinozavrlar ekosistemasi xilma-xil bo'lgan. Ko'rgazmada 3.7 milliard yil mobaynida shakllangan qadimgi hayot, iqlim va geologiyaning o'zgarib borishi tasvirlangan. Arktikada topilgan palma daraxti qoldiqlari shundan dalolatki, shimoliy muzlik o'rnida tropiklar bo'lgan. Hozirgi otlarning kichik turi 52 million yil oldin ham yashagan. Sudraluvchilar, hasharot va molyuskalar ko'p bo'lgan. 55 million yillar oldingi voqealarning ma'nosini tushuntiramiz va ko'rsatamiz. Ularning ahamiyatini o'zingiz uchun kashf etasiz. Eksponatlar shunchaki tarix emas, bugunning hikoyasi hamdir, deydi ko'rgazma rahbari Siyapxan Stars. Topilmalar o'zgaruvchan iqlim ta'sirida yer qanchalik o'zgarganini ko'rsatadi. Olimlarga ko'ra, 66 million yil muqaddam bahaybat asteroid yerga urilgani iqlimni shunchalar o'zgartirib yuborganki, dinozavr va boshqa mavjudotlar qirilib ketgan. Ko'rgazma hozirgi ekologik muammolarga insoniyatning o'zi aybdor ekaniga ishora qiladi. Ilmiy xulosalar, faktlarga nazar solsak, sayyoramizga bizning ta'sirimiz misli ko'rilmagan darajada. Buni na o'lchab, na qiyoslab bo'ladi. Insoniyat shunday katta o'zgarishlarga sababchi bo'layotgani hayratlanarli, deydi olimlar. Iqlim o'zgarishiga ijobiy ta'sir qiladigan, iqlim o'zgarishini kamaytiradigan, tabiat, jonzotlarni asrab qoladigan ko'p ishlar qilsangiz bo'ladi. Ko'rgazma, deydi suhbatdoshlar. Odamlarni o'ylantiradi, harakatga chorlaydi. Ko'rgazma bilan dunyoni o'zgartira olamiz. Gapim balandparvoz eshitilsa-da, haqiqatda bunga ishonaman. Odamlar uyg'onsin, birlashsin, sayyoramizga ta'sirimizni his qilaylik va to'g'ri qadamlar tashlaylik. Sayyoramizning ertasini o'ylab ish qilaylik, deydi ko'rgazma kuratori. Debra Blok, Farog'at Eshbekova, Amerika ovozi uchun.